Bu hazırki turgan yerimiz Kılıç Baba Çevarası Roşanbek Fermer Hocalığı. Bu Kamaş Tuman'da cöyleşken. Bu Fermer Hocalığı bir tonla numanı, kayraktaş navını 8 hektar gekken. Bu 8 hektar gekken yerge işlev vermezden doğrudan doğru ekiş teknolojisi kullanılgen. Bu fermer xo'jaligini shunday aytishimiz mumkinki, bizni talabalarimiz, o'sha Toshkent davlat agrar universitetining talabalari, magistrlari, agar ular ertaga ishlab chiqarishga boradigan bo'lsa, mana shu tuproqqa ishlov bermasdan, yerga ishlov bermasdan to'g'ridan to'g'ri ekish texnologiyalarini qo'llashi bemalol mumkin ekanligini ko'rsatishimiz mumkin. Mana bu yerda fermer o'zi ham turibdi. Shuhrat aka, bir qarang-da, mana fermerimiz. Mana shu Shukrat aka, shu fermer xo'jaligini raisi, bu kishi ishlab chiqarishda mana shu to'g'ridan to'g'ri ekish texnologiyalarini joriy etayotgan ilk qaldirg'och fermerlardan desak bo'ladi. Bu kishi birinchi o'rinda sizga Shukrat aka nima kerak? Daromad kerak. Daromad kerak. O'sha daromadingizni siz nimadan olyapsiz? Yerdan. Yerdan olyapsiz. Shudgor qilmasdan. To'g'rimi? Shudgor qilmasdan. Shuning uchun ham shu siz bo'lajak nimalarga fermerlarimiz bor, mana bizni talabalarimizga nima deyishingiz mumkin? Men bu o'z praktikamdan deganda tajribamdan ko'rdim, bu haydab lishni rasvot qilgandan ko'ra birdan ikki qulay ekan, ham kistaga foyda, ham yerga foyda ekan. Yerga foyda ekan. Keyin ertaga misol uchun kelajak avlod uchun ham yaxshi, chunki ularga biz o'zimizdan unumdor yer qoldirishimiz, ham hosili yuqori, ham hosili yuqori, ham mana bu nimaga cho'ntakka bu foydasi bor, ham yerga foydasi bor, ham iqlimga foydasi bor. Demak, hurmatli talabalar, mana shu narsaga e'tibor berasizlar. Kelajakda agar sizlar fermer xo'jaligi o'zlaring ochadigan bo'lsalaring yoki fermer xo'jaligi rahbar bo'lsalaring, mana Shuhrat akaga o'xshab kelajakni o'ylab ishlashni tavsiya etamiz. Rahmat. Malo deyin. Rahmat.